Qadrli do'stlar, bugun biz Rossiya yashil maydonlarida to'p surib kelayotgan ko'pchilik futbol mutaxassislari-yu taniqli jurnalistlari tilidan qolmayotgan o'zining ajoyib driblingi va kuchli zarbalari bilan rossiyalik muxlislarni o'ziga rom etib olgan, Navoiy zaminida tug'ilib o'sgan, bugungi kunda kelajagi porloq deb kutilayotgan yosh iste'dod sohibi Oston Urunov haqida so'z yuritamiz. Ayni vaqtda Moskvaning Spartak jamoasida to'p surayotgan ushbu iqtidorni ko'pchilik Paxtakor akademiyasi tarbiyalanuvchisi va aynan ushbu maktabdan yetishib chiqqan deb biladi. Aslida esa Oston futboldagi dastlabki saboqlarni o'zi tug'ilib o'sgan Navoiy viloyatida olgan. Birinchi murabbiy hozirgi vaqtda ham murabbiylik faoliyatini davom ettirayotgan Qizilqum professional futbol klubiga qarashli bolalar va o'smirlar futbol maktabi murabbiyi Abduxalil aka Inoyatovdir. Biz bugun Karmana tumanida joylashgan ushbu futbol maktabiga tashrif buyurib, qahramonimiz Oston Urunovning birinchi murabbiyi Abduxalil aka bilan uchrashdik. U kishi bilan Oston Urunovni futbolga kirib kelishi, uni futbolga kim olib kelgani, futbolga bo'lgan mehri, mashg'ulotlardagi xatti-harakatlari hamda Paxtakor akademiyasiga qanday borib qolgani haqida suhbat olib bordik. Keling, bu haqda hozir o'zlaridan eshitsak. Yigit 7 yoshdan o'sha maktabga qatnashib, to'garaga qatnashib, keyin 9 yosh paytida dadasi olib kelganlar, otasi Rustam 6-chi maktabga Qumlik maydonga mashg'ulot o'tganmiz va Oston Urunov o'zi chanqoqligimdan, harakatimdan o'zini ko'rsatib, mana keyin bufem ochilgandan keyin shu maktabimizga tak Oybek Jumanazarov taklif qildi trenerlikka ishga va 98-dan termasi bo'lib ishladik. Ana shu termaga Oston Urunov demak 2 yosh katta yoshimdan harakat qilib, mana o'quv yig'in mashg'ulotiga qatnashib, yaxshi harakatlar qilgan, yaxshi o'yin ko'rsatgan va natijalarga erishgandi. Keyin 2000 o'rtasiga o'zimizda mana bu FM birinchiligimizga Oston Urunov 140 ta boladan jamoa kapitani bo'lib saylangan va shu musobaqalarga, mana respublika chempionatlariga qatnashib, o'ringa ega bo'lganlar. Keyin 2012 yillari Paxtakor murabbiylari taklif qildilar. Dadasidan berga ruxsat so'rib, o'sha Paxtakor jamoasiga borib, akademiyasiga o'qishga kirgan yigit. O'zlaringiz bilasizlar, Paxtakorga o'rinbosarlarga qatnashib, keyin mana shu Nabaxor jamoasiga o'ynab, keyin mana bu Ufa jamoasiga o'ynab, hozir mana Spartak jamoasiga o'ynab kelyapti. O'yini yaxshi ochilyapti. O'zimiz ham mana shu xursandmiz shu yigitni harakat qilishiga. Ahmad aka Oston Turqun Turnazarov murabbiylari 2000-chi yillar termasini olib bo'lgan murabbiylar. Bularni ham ko'p hissasi qo'shilgan yigit tarbiyasiga va o'sishiga. Endi mana shu Oston Urunov uchun biz xursandmiz. Faoliyatlariga omad tilab qolamiz o'zimiz nomimizdan, trenerlar nomidan va o'zini asrab, yanamki o'zini yaxshi tomonlari, texnik tomonlarini, harakatlarini ko'rsatsin, ko'p muxlislarni xursand qilsin. Abduxalil aka aytishlaricha, Oston Urunov bir necha yillar bolalar va o'smirlar futbol maktabi jamoalarida to'p surib kelgan. Bir qancha musobaqalarda ham ishtirok etishga ulgurgan. Yana shuningdek, u bolalar va o'smirlar futbol maktabining o'z yosh toifasi 2000-chi yillar terma jamoasi sardori bo'lgan. Biz tashrifimiz chog'ida Oston Urunovning yana bir murabbiyi, bolalar va o'smirlar futbol maktabi 2000-chi yillar terma jamoasi murabbiylaridan biri Ahmad aka Hamidov bilan ham shogirdi borasida suhbat olib bordik. Futbol maktabida o'quvchilarni tayyorlash jarayoni qizg'in boryapti. Ko'p yillar davomida o'zi anchagina o'quvchilarimiz o'zini ko'rsatib, jamoalarga o'tib o'ynayapti. Men taxminan aytganimizda, misol uchun aytganimizda 2000-chi yilda shug'ullangan bolalarda biz Turnazarov Turqun bilan ikkalamiz 5 yillar davomida ularni tayyorladik. Ichlarida juda ko'p talantli bolalar bor edi. Shundan bittasi Oston Urunov. Oston Urunov o'zi Spartak jamoasida o'ynayapti. O'zimizda O'zbekistonda o'ynab, o'zini ko'rsatdi, talant. Shuning uchun ham Spartakka talab bo'ldi, olib ketdilar. Ufada o'ynadi. Demak, bu bolani biz shu yerda yaxshi tayyorlagan ekanmiz. Lekin biz ham bu tayyorlaganlarimizni hech kim inobatga olmadi. Nima uchundir Oston Urunovning intervyusimi yo jurnalistlarni o'ylab topgan gapimi, hatto haligi Paxtakorda seleksionerlari
kelib topganmizlar. Bu oxirgi 10-15 yil ichiga seleksioner degan odamimizni ko'rganimiz yo'q. Oston Urinovni Turnazar Tulqin aka bizani nima iltimosimiz bilan, otasining iltimosi bilan Toshkentga 4 marta qatnab, qachonki Samvel Babayanning o'zi nazari tushib, o'shandagina patokorga olindi. Bu haqida hech kim nima uchundir gapirmadi. Odam murabbiylar o'zini minnatiga hech qachon achinmaydi, faqat qadrga achinadi. Chunki bolalar shuncha tayyorlab turib, yana hech kim ularni eslamaydi, hech kim gapirmaydi. Birinchi bo'lib misol uchun Abduxalil aka Inoyatov bolani kashf qilgan, topgan. Biz uni 2000-yil bo'ldan terma jamoasiga jalb qildik. 5 yil davomida uni bormagan viloyat qolmadi. Shug'ullandik, o'rgatdik, dubga qanday tepish kerakligini, dubni olib yurish kerakligini, jamoaviy o'yinlarni o'rgatdik. Lekin bu haqida na Turnazarov, na Hamidov haqida hech kim eslamaydi, hech kim gapirmaydi. Mana shu odamga ozgina alamli. Lekin biz albatta Oston Urinovga omad tilaymiz. Juda yaxshi O'zbekistonni sharafiga ko'taribdi. Yaqindagina bitta gol urib, yana ham bizni xursand qildi. O'ylaymanki, kelajakda undan ham yaxshi o'yinlarni ko'rsatib, bizni terma jamoamizda o'ynab, o'zini ko'rsatadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 4-dekabrdagi O'zbekistonda futbolni rivojlantirishni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi BF 5887 sonli farmoyishi chiqqandan so'ng endi joylarda yetishib chiqayotgan yosh iste'dodlarning dastlabki murabbiylariga ham e'tibor qarataladigan bo'ldi. Albatta, ustoz otangdek ulug' degan gap bor xalqimizda. Albatta, bu insonlarni qancha ulug'lasak shuncha kam. Biz o'ylaymizki, ushbu ijodiy ishimiz ekran yuzini ko'rgach, shogirdlar o'z ustozlari holidan xabar olishadi. Ba'zi qo'shtirnoq ichidagi jurnalistlar esa yolg'on ma'lumotlar berishda ehtiyot bo'lishadi. Bu haqiqat. Oston Urunov aynan Navoiy viloyati farzandi va futboldagi ilk saboqlarni ushbu zaminda olgan. Buni esa hech kim o'zgartira olmaydi. Biz avvalo barcha ustozlarimizga rahmat aytib qolamiz. O'zbek futboliga esa mana shunday iqtidorlarni yetkazib bergan va berayotgan murabbiylarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Oston Urunovning esa futbolchilik faoliyatiga faqat va faqat omad tilab qolamiz. Uning kelajagi porloq, biz navoiyliklar bunga ishonamiz.